Iya? Boltavoy, tur o'rningdan. Ha dada, nima bo'ldi? O'g'lim, bunaqa uxlama. Nimaga uxlamay dada? Burningni jiyishtirma. Uxlasang yonboshlab yot. Qo'lingni qovushtirma. Nima bo'pti dada? Nima bo'pti deydi-ya? Qachonki odam o'lsa, qo'li qovushtiriladi. Boltavoy urishmang. Yosh bola qayoqdan biladi? Tushunganingiz uchun rahmat, oyi. Qo'llaringga tiralma. Bolam yomon bo'ladi. Supurgini tikka qilmang, yomon bo'ladi onasi. Voy, esimdan chiqibdi dadasi. Voy dod, bu nimasi? Aka, nima bo'ldi? Voy, eshmoqil uyim kuydi. Voy, urush bo'ladi, urush. Nima gap, tinchlikmi? Boringlar, o'ynaveringlar. Voy, dadasi nima bo'pti? Qaychini uchi ochiq qolibdi. Ha, shunga nima bo'pti? Yuragini yordingiz dada. O'ynab qo'yay. Vahima qilma. Qani, mana bu yerga o'tir. Nega turibsan, duo qil. Ayt, duoni katta qiladi. Ilohi amin. Tinchlik, xotirjamligini bersin. Allohu akbar. Hay Ishmonqul, yo'l bo'lsin. Mamarayim o'tib qopti. Asriga chiqarishadi. Voy, Masturani erimi? Ha. Yaqinda to'y qilgandi. Voy, menimcha shu shum kelinni oyog'i xush kelmadi. Yo'q, kecha yo'ldan birga o'tdik. Oldidan qora mushuk o'tdi. Men 7 qadam orqaga yurdim. Mamarayim yurmadi. Mana bugun sekingina rixlatga qarab jo'nadi. Bo'ldi-da endi dada. Juda ham oshirib yordingiz. Ha, amaki o'lgan bo'lsa, umri tugagandir-da. O'limi peshonasiga bugun yozilgandir-da. Sizlarga qo'yib bersa, shuni ham irim qilasiz. Irim bilan yotasiz, bidat bilan turasiz. Qalampirni qo'lga berma, kechqurun tirnoq olma, chorshanba kuni kir yuvma, kechqurun yolg'iz yurma. Qalampirlar osasiz, ko'zmuchoqlar taqasiz, isiriq tutasiz. Bo'ldi, yetadi dada. Endi qachon tugatasiz? Oyimga ham hayronman. Ha, amaki o'tib ketsa, kelinni aybi nima? Onangga baqirma. Nima deyapman dada? Dadangga unday gapirma. Bo'ldi. Kelin, jim turing. Amaki nimadir deb turing. Jiyan to'g'ri aytyapti. Irimni kamaytiring. Nima deyapsan, Ishmonqul? Axir bu irim emas, necha asrlardan buyon ota-bobolardan qolgan meros. Eskilar doim qilgan. Biz ham amal qilyapmiz. Endi bularning gapi ham to'g'ri, jiyan. Ota-bobo qilgan ishni davom ettirish kerak. Sal fikr qilish kerak. Mayli, endi men boray. Asriga janozaga. Redmi Note 13 Pro oldingmi? Aytmaysan-mi, pismiq-voy? Ha, telefonchidan oldim. iPhone'ingdan kam emas. Narxi ham, sifati ham zo'r. Mana yaxshilab ko'r. Xotira 512, operativga 12. Halol muddatli to'lovga bu. Ortiqcha hujjat shart emas. Plastik pasport bo'lsa emas. Avobda, yaxshi qo'llaring. Irimni yig'ishtirlaring. Amaki, Ha, telefoningizga nega ko'zmunchoq taqib oldingiz? ha endi yangi buyum. Ko'z deyadi jiyan, ko'z. Xotin, ovqatingni so'z. Voy, folbinga borib keling, keyin birga ovqat yeymiz. Folbinda balo bormi? Yana qo'rg'oshin kuydirasanmi? Ziragim yo'qolib qoldi. Nima? Tilla zirangni ham yo'qotasanmi? O'zi senga aytdim-a? Chorshanba kuni kir yuvmadim. Ataylab qilmanmi? Urishaverasiz hadib. Men seni eriyman. Ovozingni ko'tarma. Siz ham ovozingizni ko'tarmang menga, tushundingizmi? Xotin kishi o'rnini bilish kerak. Xotin kishining o'rni oshxonada. Turli xil irim va bidatlardan o'zimizni va yaqinlarimizni saqlaylik.